Qadrli подписчик larim, yaxshimisizlar? Jonlaring sog'mi? Charchamayapsizlarmi? Nasib bo'lsa, mana shu to'choqni o'ynaymiz, xudo xohlasa, ajdarkallarni. Bir haftadan keyin o'ynaydi, xudo xohlasa, bu jonivor. Shuni hozir tobini olib, mana quyoshga ko'rib turibsizlar, mana operator quyoshchani ham oling, mana o'lchaga toblab, xudo xohlasa, buni tobini olyapmiz. Tuxum, go'shtini yemoq, ichmoq, turshak, mayiz, yong'og'ini beramiz hozir birin-ketinlik bilan ko'rib baho berasizlar. Ko'plar mana shu toblash haqida video so'rayapti mendan. Aka, qanday toblaysiz? Nimalar berasiz? Ovqat yemayapman xo'rozim, nima qilishim kerak deganlarga nasib bo'lsa 3-4 kunlarga qanday toblash kerak, nima berib toblash kerak, qaysi vaqtga toblash kerak hammasini nasib bo'lsa qo'yib boramiz Instagram postimizga. Kuzatishda davom eting. Aka-ukalar hozir mana shu xo'rozimizni yedirishini, mana toblashini salgina ko'rsatib o'taman. Shu jonivor. Ana bir xil xo'rozlar o'zi yemaydi-da. Bu o'zi yeydi, endi sal tezlashtirish maqsadiga sal o'zini tumshug'ini oldiga yetib beraman-da buni. Bo'lmasa suslashib ketamizda, videomiz ko'p uzoq cho'zilib ketish ehtimoli bor-da. Shu sababdan mana tuxumlarni o'zini tumshug'ini oldiga olib yetib, o'zim salgina yordam qilaman. Yeydi xo'rozimiz. Ko'rib mana baho berasizlar. Nasib bo'lsa buni o'ynaymiz aka-ukalar, xudo xohlasa. Shu jonivor. Tuxumini beramiz. Mana ko'ryapsizlarmi? O'zi yeydi buni. Shoshyapti-da xo'roz, shoshyapti. Ma. Shu jonivor. Молодец. Bitta endi bitta tuxum degandan keyin bitta shil taqib quyoshchaga toblaymiz buni bir 5 minutlar uzog'i. Shu jonivor. Shuni mayin silab asta-asta sakratib qo'yishda. Shunaqa toblaymiz-da, xudo xohlasa yangi postimizga qo'yib boramiz qanday toblashni. Aka-ukalar charchamanglar, jonlaringiz sog' bo'lsin. Bizni kuzatishda davom eting. Xudo xohlasa buni o'yinlarni qo'yib boraman. Telegram kanalimiz, Instagram postimizga xudo xohlasa video ola olsam agar qo'yaman buni o'yinlarni, jonivorlar. Joningiz sog' bo'lsin. Sha. Aka-ukalar charchamanglar, jonlaringiz sog' bo'lsin.